Poytaxtimizga Koreya Respublikasi ishbilarmon doira vakillari delegatsiyasi tashrif buyurdi. Mazkur tashrif doirasida O'zbekiston-Koreya biznes forumi bo'lib o'tdi. Hamkorlikni rivojlantirish, qo'shma loyihalarni amalga oshirishda investitsiyalarni jalb qilishga qaratilgan tadbir tafsilotlari hamkasbim lavhasida. O'zbekiston-Koreya masofalar birmuncha uzoq, ammo maqsadlar mushtarak. Manfaatli va samarali hamkorlik uchun qulay imkoniyatlar mavjud. Fikrimizni raqamlar ham tasdiqlaydi. Bugungi kunda mamlakatimizda koreys kapitali ishtirokida 460 dan ortiq korxonalar faoliyat yuritmoqda. 150 dan ziyod Janubiy Koreyaning yirik kompaniyalari va 200 ga yaqin O'zbekiston korxonalari ishtirok etayotgan mazkur forum esa mavjud aloqalarni yanada rivojlantirish va mustahkamlashga qaratilgan. Ikki davlat tadbirkorlari o'rtasida savdo aloqalarini yo'lga qo'yish va kengayishini qo'llab-quvvatlash, yangi qo'shma korxonalar sonini hamda ikki tomonlama mahsulot aylanmasini oshirish masalalari qatnashchilarning diqqat markazida bo'ldi. Jumladan qurilish, kimyo va oziq-ovqat sanoati, tibbiyot, qishloq xo'jaligi, mashinasozlik, energetika, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, to'qimachilik, logistika, qadoqlash materiallari va turizm sohalarida koreyalik ishbilarmon doira vakillari O'zbekistonda faoliyat olib borish istagini bildirmoqda. Buning sababi yurtimizda tadbirkor xususan chet ellik investorlar uchun yaratilayotgan imtiyoz va imkoniyatlar kengligidadir. Mamlakatimiz Markaziy Osiyoda Janubiy Koreyaning asosiy savdo hamkori hisoblanib, mintaqa davlatlari bilan savdo aylanmasining yarmidan ortig'i O'zbekistonga to'g'ri keladi. Biznes forumda kelgusidagi istiqbolli hamkorlikning yangi qirralari muhokama qilindi. Mamlakatingizda faoliyat yuritayotganimizga 10 yildan oshdi. O'zbekistonda iqtisodiy o'sish uchun katta imkoniyatlar mavjud. Yurtingiz bilan strategik sherikchiligimiz va manfaatli aloqalarimiz istiqbolli. Chunki mamlakatingizda tadbirkorlik uchun keng sharoitlar yaratilgan va investorlar huquqlari himoya qilingan. Forum doirasida ikkita yirik loyihani amalga oshirishni ko'zda tutyapmiz. Bular avtomobillarni ishlab chiqaruvchi hamda toshlarga ishlov beruvchi yangi korxonalarni tashkil etish niyatidamiz. O'zbekiston va Janubiy Koreya davlatlari rahbarlarining oliy darajadagi uchrashuvi doirasida erishilgan bitimlarning amaliy ko'rinishi bo'lgan mazkur forum natijalariga ko'ra, kelgusida har ikki tomon uchun manfaatli bir qator loyihalar yo'lga qo'yiladi.